hlaricha elchi zalmay rasul o'z faoliyatini to'xtatib britaniyani tark etmoqda shu oy boshida britaniya tashqi ishlar vazirligi elchixona yopilishini ma'lum qilgan edi elchixonadagi manbaning aytishicha elchi janoblari idora kalitini kecha payshanba kuni britaniya rasmiylariga topshirgan elchixona xodimlariga yo britaniyani tark etish yoda siyosiy boshpana so'rab ariza berish tanlovi taqdim etilgan bu xabar tafsilotlarni hamkasbim Fozil ahmad yolg'uz o'rgandi Fozil ahmad bugunga kelib elchixonadagi vaziyat qanday albattaak elchixona faoliyati bugun rasman to'xtatilgan lekin afg'onistonning shu uch rangli bayrog'i shu elchixona binosi ustida u shundayligicha qoladi uni o'zgarish uchun hozirga qanday bir qaror olinmagan diplomatlar ham bir qarorga kelishlari mumkin lekin asosiy gap buki bu mamlakatda yashayotgan o'n minglab afg'on muhojirlari ular chunki mana o'zingizga ma'lumki bundan oldin o'z pasportlarini muddatini uzaytirish va shu tasiri hujjatlarini tasdiqlash va nikohat va shu kabi qonuniy ishlarni qilish uchun bu elchixonaga va konsullik bo'limiga murojaat qilar edi bu endi hozir butunlay to'xtatilgan chunki britaniya davlatining qarori ham bu xususda aniq bundan oldin britaniya tashqi ishlar vazirligi afg'oniston o'z diplomatlarini bekor qilganda keyin bu diploma bu elchixona eshigi yopiladi degan gaplarni aytgandi demak o'n minglab afg'on muhojirlari siz aytganingizdek hozir konsulxona xizmatisiz qolishgan elchixona xodimlarining ularga maslahati hozirda nima bo'lyapti endi albattaki shu britaniya elchixonasida uch yil xizmat qilgan sobiq diplomatlardan birining aytishicha bunga albattaki to'rt tanlov bo'lishi mumkin birinchi tanlov balki tolibon britaniya hukumati roziligi bilan bir kishini shu tanishtirib va bu konsulxona ishlarini ilgari otib olib ketishi mumkin ikkinchi britaniya hukumati elchixonaga qarab turish nin o'zi bir kishini tanlashi kerak bo'ladi albattaki uchinchisi qonsullik ishlarini boshqa bir xususiy e, shirkatga topshirishi ham topshirishi ham mumkin degan fikrlarni bildirdi va to'rtinchi masala esa pokiston va qatar kabi elchixonalardan el birini afg'oniston ishlariga masul deb albatta britaniya davlati tomonidan tan olish masalasi lekin bu hozirgi sharoitda bu diplomatlarning aytishlaricha mana bunday hodisalar juda kam dunyoda uchraydi va yuz beradi va bu xususda qaror olish ham juda qiyin bir masala